Biz o'sha ulug' kishilarni ko'rganda ularni ulug'laymiz, haqlarga duo qilamiz. O'shlarga o'xshagimiz keladi. Lekin ko'pincha bilmay qolamiz. Nima bo'lib shunaqa bo'lganiga, nima bilan shunga erishganiga. Biz natijani ko'ramiz, vositani ko'rmay qolamiz. Natijani havas qilaverasiz, vositaga toqatingiz yetmaydi yoki vositani anglamaysiz. Vositani anglamasangiz, natijaga erishmaysiz. Sobiqlardan bo'lishni siri yaxshiliklarda tezkorlik. U nima bilan bo'ladi? Bir soniya ham zoya qilinmasligi bilan bo'ladi. Hazrat bizga shaxsan nasihatlarda aytganlarki, shu darsda asnosida agar deganlar hojatxonaga borganda kiyimingizni yechib kirishingiz kerak bo'lsa ko'ylakni. Shuni borib hojatxonaning oldida tugmani yechib qoziqqa ilib kirmang. Boryatib yechib boring dedilar. Borganda qoziqqa ilib kirib keting. Chiqib tolat qildingiz. Kiyimni kiyib, tugmasini qadab oynaga qarab to'g'rilanmang derdilar. Tolat qildingiz, egningizga kiyib, qaytib yo'lda kelyotib qadab keling derdilar. Tugmani qadashga vaqt sarflamang, to'xtab derdilar. Mana shu allazina yusari'una fil khayrot. Yaxshiliklarda tezkorlik shu. To'ylarga, izdihomlarga borsak ko'pincha mashinaga o'tiriblar, yaxshimisizlar, tuzimisizlar, uydagilar yaxshimi? Bo'l, zikrga tushardilar shu, borguncha. Illa bir ilmiy bir mulohaza tug'ilsa, bir topshiriq bo'lsa, yoki bir maslahat, yoki bir fikr kelib qolsa, o'shini aytardilar, lekin mutlaqo boshqa gap bo'lmasdi. Endi men yarim soat bir xilda tek-tek etilar edi. Zikr bilan tasbih turardi mashinalarda, tasbihni olib, shuni o'g'irishni boshlardilar. Mana bu har bir lahzadan unumli xayriyat yo'lida foydalanganlardan. Mana shu peshqadamlik.